Assalomu alaykum qizlarjonlar, aziz ayollar. Bugun biz sizlarga Shahzoda Clean firmasi o'zi bilan olib kelinadigan tozalash vositalarini обзор qilib bermoqchimiz. Ko'rib turganingizdek, Shahzoda Clean firmasi eng toza mahsulotlardan foydalangan holda uyinglarni toza holatga keltirib beradi. Buning uchun eng sifatli mahsulotlardan ishlatilinadi. Maxsus bug' apparatlar yordamida bo'lsa, qo'lga ilinmaydigan burchakdagi hamma kirlarni bug' yordamida tozalab beriladi. Пылесос lar, narvonlar hammasi Shahzoda Clean firmasining o'zi tomonidan olib boriladi. Yana bitta bug' apparatimiz bor. U mayda-mayda ichkaridagi dog'larni ham ketkazib beradi. Mana ko'rib turganingizdek, gazlarni, har xil derazani tagidagi dog'larni hammasini shu bug' apparat yordamida tozalasa bo'ladi. Ikki xil bug' apparatdan foydalaniladi. Ko'rib turganingizdek, uyinglarni o'zinglar tozalolmaydigan joylaringlargacha top-toza holatga keltirib beradi. 100% ishonarli Clean firma. Pol sochiq, oyna sochiq, hattoki xlorli gubkalargacha o'zini tozalash mahsulotlarining ichiga kiradi. Domestos, утенок, Tif, xlorli vositalar, антижир lar, azilitlar, xullas, barcha turdagi tozalov vositalari mavjud. Eng идеальный va eng ishonchli Clean firma bu albatta Shahzoda Clean firmasi. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Aloqa uchun Instagram yoki mana shu nomerlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.